Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga osteoxondroz, arterit, revmatizmning oddiygina davosini taqdim etamiz. Buning uchun bizga 3tagina mahsulot kerak bo'ladi. Eng asosiysi, 3la mahsulot ham ro'zg'orimizda topiladigan oddiy ne'matlardir. Demak, osteoxondroz, arterit, revmatizmni davolash uchun 1 litr sovuq tindirilgan suvga 4 osh qoshiq guruch, 3 osh qoshiq shakar, 5 dona mayiz qo'shib 4 kun davomida tindirib qo'yiladi. Dokadan suzib olinadi. Nahorga va tungi uyqudan oldin och qoringa yarim stakandan ichiladi. Davolash muddati 2-3 oy. Tayyor tindirma muzlatkichda saqlanadi. Oddiy, lekin juda ham foydali bo'lgan bu damlamani tayyorlash ham unchalik qiyin emas. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.